Bir marta to'lasang to'labsan. Hozir yana men to'layapmanmi shodimi? Senlar erkak bo'lib oldinga bir ikki so'm olib yurasanlar hayotingda. Qara, qara, minnat qarada. Pul bir senda bo'ladi. Bir menda bo'ladi, bir menda bo'ladi, yana menda bo'lyapti. Senlarni faqat ota-onang tug'dirgan, men boqib katta qilaman ekanda. Mabodo joyingda bo'shab qolmadimi? Voy, sizday qiz o'tiraman desa, sразу turib yuboramiz. Onang tendirlar. Shu paytgacha menga bitta zubaytka olib bermagan bolalar qizlarni ko'rsa g'amxo'r. E, o'la, g'amxo'rlar. Sen hozir yaxshimisan? Nima yaxshiman? E, kayfiyatim yo'q, настроением yo'q. Mashinamni kreditini to'lamasam, butunlay olib ketib qolyapti hammasini. To'lash kerak, vaqtida to'lash. Kredit to'lash kerak. Berib turinglar, boshimga musibat. Bizami? Pulmi? Ahvol ko'ryapsan-ku. So'm yo'q dedi. Hey, shu do'stmisizlar, shuncha podesha qildim. Yarim yarim. Padishang, minnat qilma. Shunaqa ekan, do'st og'ir kunda sinalar. Aqlli gapingni qilma, pul yo'q. Bermaysanlar, a? Yo'q, pul yo'q. Men buni yechimini bilaman. Maftunaxon. Nodir aka. Do'stimizni boshiga musibat tushdi. Shu musibatini men to'lay, shu musibatni. Onang nemgirlar. Bulardan shunaqa pul olmasa boshqa yo'l bilan olib bo'lmayapti, mazgilar.